Bir narsadan bir narsani olsang, undan baribir qandaydir iz qoladi. Lekin so'z erkinligidan nimanidir olsang, uni cheklasang, undan hech narsa qolmaydi. Erkinlik yo bo'ladi, yo umuman bo'lmaydi. Butun dunyodagi matbuot erkinligi darajasini kuzatuvchi chegara bilmas muxbirlar tashkiloti reytingida O'zbekiston ketma-ket 2-chi yil cho'kishda davom etmoqda. Bu yilgi reytingda O'zbekiston 180 davlat ichida 148-chi o'rinni egallagan. Bu esa mamlakatning 2023 yilgi reytingidagi o'rnidan 11 pog'ona pastlaganini anglatadi. Bu cho'kish fonida esa milliy ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondiga Jahongir Azimov boshliq etib tayinlandi. Azimovning kim ekanligi va ommaviy axborot vositalari sohasida nima karomat ko'rsatilganligidan xabarim yo'q. Eshitmaganman ham. Ushbu tashkilotning ma'naviy otasi va hozirda prezident administratsiyasi mulozimi Komil Allamjonov bu tayinlov munosabati bilan yoyinlagan bitigida Azimovni olqishlab, ommaviy axborot vositalarini erkin qilish borasida katta rejalarimiz bor deya undovlik gap qildi. BBC muxbiri esa o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida milliy ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi o'zi nima ish qiladi degan savol qo'yib, aksariyat kuzatuvchilardan hech narsa qilmaydi qabildagi javobni oldi. Ayni paytda matbuotga aloqasi bo'lmagan O'zbekistondagi kuch ishlatar tashkilotlar so'z erkinligini bo'g'ib o'ldirib, so'ng yerga ko'mish Karimov davridagi Go'riston sukunatini qayta joriy qilish uchun 1937 yillarning uslub va retorikasidagi jadal ish olib bormoqda. Pogromchi, abonchi blogerlarni yollab, faol va mustaqil jurnalistlar ustiga o'z kuch deb yubormoqda. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani rahbarlari 1937 yil uslubida osoyishtalik dushmanlarining qora ro'yxatini tuzishga ham ulguribdi. Kuni kecha Putin Toshkentga kelganida havo sovib ketdi deya yozgan blogerlarni ham birma-bir ichki ishlar bo'limlariga chaqirib, so'roq savolga tutishdi. Umuman olganda keyingi paytlarda prezidentni haqorat qildi deya o'nlab yoshlar uzoq muddatlarga qamaldi. Prezidentni haqorat qilish degan modda Germaniya jazo qonunida ham bor. Ammo Germaniyaga 17 yil rahbarlik qilgan Angela Merkel biror marta bu moddadan foydalanib, biror ta vatandoshga qarshi jinoyat ish ochmadi. Holbuki, haqorat va ochiq kamsitishdan iborat o'nlab media kontentlar ham bor edi. Ammo kansler xonim bu haqoratlardan yuqori turib, o'z mamlakatini siyosiy va iqtisodiy jihatdan qudratli qilishning uddasidan chiqdi. Xo'sh, endi O'zbekistonga qaytsak. 2024 yilning 30 mayida Xalqaro Human Rights Watch tashkilotining Berlindagi qarorgohi O'zbekistonda prezidentni internet orqali haqorat qilgani uchun jinoiy javobgarlikka tortilayotgan va qamoqqa tashlangan odamlar soni ortib borayotgani ortidan xavotirlar bildirilgan bayonotni yoyinladi. O'zbekiston prezidentni onlayn haqorat qilgani uchun qamaldi. Ayblovlar so'z erkinligini, erkinlik huquqini buzadi deya sarlavhalangan bu bayonotda ta'kidlanishicha, O'zbekistonda prezidentni internet orqali haqorat qilgani uchun jinoiy javobgarlikka tortilayotgan va qamoqqa tashlangan odamlar soni ortib bormoqda. Jinoiy javobgarlik 5 yil muddatgacha qamoq jazosini o'z ichiga olib, u xalqaro inson huquqlari normalarini buzadi. Human Rights Watchning Yevropa va Markaziy Osiyo bo'yicha direktori Hugh Williamson o'z bayonotida O'zbekistonda odamlar prezident va boshqa hokimiyat organlarini ochiq-oshkora qatag'ondan qo'rqmasdan tanqid qila olishi kerak. Hukumat zudlik bilan prezidentni onlayn haqorat qilish javobgarligini bekor qilishi va ushbu ayblov bilan qamalgan har qanday shaxsni ozod qilish uchun tezkor choralar ko'rish kerak degan qat'iy talabni o'rtaga tashladi. 30 may kuni yoyinlangan bayonotda ham O'zbekiston hukumati prezident Shavkat Mirziyoyev va uning oilasini tanqid qilgan fuqarolarni jinoiy javobgarlikka tortishni to'xtatib, buni jinoyat deb hisoblaydigan qonunni bekor qilishi kerak degan talab qizil chiziq bo'lib o'tadi.
Human Rights Watch tashkiloti O'zbekiston Respublikasi prezidentini ommaviy haqorat qilish yoki tuhmat qilish moddasi bo'yicha bitta ayblov xulosasi va 5ta hukmni tahlil qilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 158-moddasi 3-qismiga binoan va O'zbekiston hukumati fuqarolarni so'z erkinligi huquqini zo'ravonliksiz amalga oshirganliklari uchun nohaq ta'qib qilayotganini aniqladi. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, ushbu ayblov bo'yicha jinoiy ta'qiblar soni bundan ham ko'proq. Faktlarga diqqat qilsak, 27 yoshli O'tkirbek Sobirov 2023 yil yanvar oyida Qo'qon shahrida gaz va elektr ta'minotidagi uzilishlar tufayli ijtimoiy tarmoqlarda o'z noroziligini bildirdi. 2023 yil 16 mayda Farg'ona sudi Sobirovni 158-moddaning 1-qismi bilan prezidentni internet orqali haqorat qilish, O'zbekiston konstitutsiyaviy tuzumini ag'darishga urinish va ommaviy tartibsizliklarda ayblanib, uni 2 yil va 3 oy muddatga ozodlikdan mahrum qildi. U Jinoyat kodeksining 159-moddasi 1-qismi va Jinoyat kodeksining 244-moddasi 2-B qismi bilan aybdor deb topildi. Sud hukmida aytilishicha, qish oylarida gaz va elektr energiyasining uzilishidan hafsalasi bir bo'lganini tan olgan Sobirov Telegram guruhida bir necha bor xabarlar yo'llab, davlat siyosatini tanqid qilgan va prezidentni iste'foga chaqirgan. Shuningdek, u Qo'qonda gaz va elektr taqchilligiga qarshi miting o'tkazishga chaqirgan. Davlat buyurtmasi bo'yicha ekspertlar tahlili xulosasiga ko'ra, Iskandarov Instagram tarmog'ida prezidentning oilasi aks etgan video ostida qoldirgan davlat rahbarining oilasini la'natlagan yagona izohi haqorat va obro'slantirish hisoblanadi. Sud hukmi matnida qayd etilishicha, u sharh yozganidan keyin biroz vaqt o'tgach uni o'chirib tashlagan. Ammo keyinroq unga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilganini bilgach, Rossiyadan o'z ixtiyori bilan O'zbekistonga qaytgan. 2024 yil 28 mart kuni Toshkent shahar sudi 27 yoshli Tursunovni internetda prezidentni haqorat qilgani uchun 5 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Sud hukmiga ko'ra Tursunov Facebook'dagi Muhammad Sanjar profilidan foydalanib, O'zbekiston prezidentining Moskvadagi G'alaba bayramiga bag'ishlangan paradda qatnashayotgani haqida shunday fikr bildirgan. Xoin vali ne'matiga cho'kinib, umrbod hukmronlik uchun oq fotiha olgani Rossiyaga ketdi. Ayblovchi tomon Tursunov o'zining eshak 2 marta emas, 100 marta Ka'bani tavof qilsa ham eshakligicha qolaveradi degan navbatdagi posti bilan prezidentni qayta haqorat qilganini iddao qildi. Qo'shimcha tarzda Tursunov 2016 yil sentyabrda O'zbekistonni tark etar chog'ida mamlakatdan chiqish vizasiga ega bo'lmagani uchun chegarani noqonuniy kesib o'tishda aybdor deb topilgan. Ommaviy axborot vositalariga ko'ra, Tursunov 2023 yilning dekabrida O'zbekistonga qaytib kelishi bilanoq hibsga olingan. Bu ayblovning absurdligi shundaki, O'zbekiston 2019 yildan boshlab xorijga ketayotgan fuqarolardan mamlakatdan chiqish vizasi talab qilishni to'xtatgan. 24 yoshli Sitora Bozorova 2024 yilning boshida Termiz sudi tomonidan bir qancha jinoiy ayblovlar, jumladan prezidentni internet orqali haqorat qilish ayblovi bilan 5 yil va 2 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Ayblov xulosasiga ko'ra, 2022 yilning may oyida Bozorova o'zining Facebook'dagi sahifasida olov ichidagi ikki surat videosini joylashtirgan. Birinchisi prezident Mirziyoyev rasmi ustiga "Dayus oilang yonib ketsin" deb yozilgan. Ikkinchisi esa Saidaning surati. Prezidentning birinchi yordamchisi bo'lib ishlayotgan qizi Mirziyoyeva ustiga fohisha so'zi yozilgan. Samarqand viloyat sudi 2023 yil 19 oktyabr kuni 39 yoshli Bunyodjon Boboniyozov ustidan hukm chiqarib, uning konstitutsiyaviy tuzumni ag'darishga urinish mazmunidagi va Facebook ijtimoiy tarmog'ida yozgan haqoratomuz izohlari davlat buyurtmasi asosida lingvistik tahlil qilinib, 5 yil va 1 oyga ozodlikdan mahrum qilingan.
Samarqand viloyatida yashovchi 28 yoshli Sobir Normamatov 2024-yil 8-aprel kuni Instagramda Prezident Mirziyoyevning 3-ta va Saida Mirziyoyevaning 1-ta videosi ostida yozgan izohlari, jumladan odobsizliklari uchun 2 yil 6 oy muddatga axloq tuzatish ishlariga hukm qilingan edi. Sharhlarda Normamatov Prezident Mirziyoyevni masxaraboz va 200-lamachi deya tilga olgan. Human Rights Watch tashkiloti 2022-yilning fevralida prezidentni internet orqali haqorat qilish ayblovi bilan 4 yil 6 oyga qamalgan qashqadaryolik 40 yoshli erkak ishi bo'yicha apellyatsiya sudining qarorini ham tahlil qildi. Qarorda erkakka nisbatan bunday hukm chiqarishga qanday harakat asos bo'lganligi aniqlashtirilmagan. Shuningdek, 2022-yilning fevralida bloger Sobirjon Boboniyozov Telegramda prezidentni haqorat qilgan video va audio xabarlari uchun Jinoyat kodeksining 158-moddasi bilan 3 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Jamoat arboblarini tanqid qilganlik uchun jazolovchi qonunlar xalqaro huquq normalariga ziddir. Va ba'zi ifoda shakllari haqoratomuz deb hisoblanishi qamoq u yoqda tursin jinoiy ta'qib qilishni ham oqlash uchun yetarli emas deydi Human Rights Watch. Prezident yoki boshqa mansabdor shaxslarga nisbatan haqorat jinoyati shunchaki jinoiy adliya tizimini hukumatning uni ranjitgan yoki kamsitgan har qanday shaxsdan qasos olish quroliga aylantiradi. Fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro paktga rioya etilishini nazorat qiluvchi mustaqil ekspert organi hisoblangan BMTning inson huquqlari bo'yicha qo'mitasi so'z erkinligi haqidagi umumiy sharhida qamoq hech qachon tuhmat uchun munosib jazo emas va barcha jamoat arboblari qonuniy ravishda tanqid ostiga olinadi deb ta'kidlaydi. 2020-yilda Prezident Mirziyoyev tuhmat qilganlarni jinoiy javobgarlikka tortish tizimini tugatishga va'da bergan. Biroq hali buni amalga oshirmagan. Buning o'rniga 2021-yilning mart oyida O'zbekistonda prezidentni internet orqali haqorat qilganlarni tuhmatdan ham kengroq jinoiy javobgarlikka tortuvchi yangi modda kiritildi. 2020-yilda Prezident Mirziyoyev tuhmatni jinoiy javobgarlik tizimidan chiqarishga va'da bergan bo'lsa-da, biroq hanuzgacha va'dasining ustidan chiqqani yo'q. Buning o'rniga 2021-yil mart oyida tuhmat qilishdan ham jiddiyroq jinoyat sifatida qaralgan O'zbekistonda prezidentni internet orqali haqorat qilishni jinoiy javobgarlikka tortuvchi yangi modda qo'shildi. Bu modda bo'yicha birinchilardan ayblangan bloger va hukumat tanqidchisi Valijon Kalonov bo'lib, u 2021-yilgi prezidentlik saylovi arafasida prezidentni tanqid qilib, saylovlarni boykot qilishga chaqirgan edi. 2021-yil dekabrida Jizzax sudi Kalonovni jinoiy javobgarlikka tortish mumkin emasligi to'g'risida qaror chiqardi va uni majburiy psixiatrik davolanishga yubordi. Oxirgi 2,5 yil davomida Kalonov ruhiy kasalliklar hibsxonasida majburan ushlab turilib, hukumat uni ozodlikka chiqarishni rad etgan. Uning erkinlik va xavfsizlik, sog'lig'i, jismoniy daxlsizligi hamda g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatini kamsituvchi muomala yoki jazodan ozod bo'lish huquqlari jiddiy buzilgan. Hukumat uni zudlik bilan ozod qilishi kerak deydi Human Rights Watch. Bu prezidentni haqorat qilish holatlari prezident Mirziyoyevning islohot va'dalarini karikaturaga aylantirib, buning o'rniga o'zining kuchli qurolli salafi Islom Karimov tomonidan norozi fikrlarni bostirish va tanqidiy ovozlarni o'chirish uchun qo'llangan taktikadan foydalanishga tayyorligini ko'rsatadi, dedi Williamson. Inson huquqlarini hurmat qiladigan mamlakatda haqoratni jinoyatga yuyish orqali qamoqqa tashlash amaliyotiga mutlaqo o'rin yo'q deyiladi 30-mayda Xalqaro Human Rights Watch tashkilotining Berlindagi qarorgohi tomonidan yoyinlangan bayonotda.
2024-yil xalqaro Freedom House tashkiloti O'zbekistonga 100 ballik baholash tizimidan atigi 12 ballni qo'yib, mamlakatni erkin bo'lmagan davlatlar ro'yxatida qoldirdi. Tashkilot erkinlik darajasini ikki omil, siyosiy huquqlar va fuqarolik erkinliklari bilan o'lchaydi. Yuqorida aytilganidek, chegara bilmas muxbirlar tashkilotining oxirgi indeksida O'zbekiston 180 davlat ichidan 137 o'rinni egalladi. Bu o'rinda aytish kerakki, o'zbek mulozimlari boshqa davlatlar qonunchiligi ham prezident sharafini himoya qiladi degan e'tirozni bildirib, o'zlarini oqlashga odatlangan. Yuqorida bu boradagi Germaniya tajribasini misol keltirdim. Germaniyaga qo'shni davlat Polshada ham mulozimlarni haqorat qilish degan modda deyarli ishlatilmaydi. Polsha oliy sudi prezident Dudaga qarshi haqorat arizasini qondirmadi. 2023-yili Polsha oliy sudi ijtimoiy tarmoqlarda prezident Andrzej Dudani ispastiya haqoratlagan shaxs ustidan ochilgan ishda jinoyat alomati yo'qligi to'g'risida hukm chiqardi. Oliy sudga ko'ra, bosh prokuraturaning yozuvchi Yakub Julchik ustidan kiritgan shikoyati o'ta asossiz bo'lgan. Yevropaning boshqa davlatlarida ham davlat rahbarlarini haqoratlash jinoyat hisoblanadi, ammo qonunlar deyarli ishlatilmaydi. Fransiyada prezidentni haqoratlashga qarshi amalda bo'lgan qonun 2013-yilda bekor qilingan. Dunyoning turli qit'alarida, xususan Markaziy Osiyo davlatlari tarixida so'z erkinligini cheklash amaliyoti doim qo'llanib kelinadi. Hukmdor nazarida fikri noto'g'ri bo'lgan Nasimining terisi shilingan, mashrab osilgan, avazutar esa jinni deya zanjirband qilingan. Sovet davrining eng qatag'on yillarida Leninni Yelin degani uchun urganchlik talaba shoir Egam Rahim Magadandagi sovuq qamoqxonaga badarg'a qilingan. Mushtum jurnali asoschisi Qodiriy ham otilishga hukm qilinishdan oldin rahbarlarni haqorat qilishda gumonlanib, tergovga chaqirilgan. Karimov davrida esa o'nlab jurnalistlar prezidentni haqorat qilganlikda ayblanib, qamoqqa tashlangan edi. So'z erkinligiga tahdidlar doimo bo'lgan va uning badali turlicha bo'lgan. 16-asrda Yevropa mamlakatlarida podshohni haqorat qilganlar gulxanda yoqilgan.